برنج variant sizga 3 ta variant beraman yo narx Allohim berishsin. Eshiting. Birinchi variant. Sochingizda lisi kalga olasiz. Sochingizda lisi kalga olasiz birinchi variant. İkinci variantım, bitta qoshingizni lisiga olasiz, bitta qoshingizni olib tashlaysiz. Birdan ikkita qoshga yopishmaymiz. Uchinchi variantım, bitta dona ko'kragingizni uchini kesib uzib tashlaysiz. Aka, endi bitta narsa, gap yo'q. Aka, sal qiyinroq bering, bundan ham bu shartlarni bergansiz-da boshqalarga. Bundan ham qiyinroq bering. Bundan ham. Endi qiyinlashtirib boramiz. Bu hali birinchi raund-ku. Bu hali birinchi raund. Bu hali birinchi raund. Qiyinlashtirib boraveramiz. Oxirigacha boraveramiz. Oxirigacha. Davay, tanlang. Ha, bo'ldi, tushundim, tushundim. Bitta kakbutta kinolarni ham boshi qanaqaro bo'lib, oxiri finali bo'ladi, shunaqa-da, to'g'rimi? Ha, oxiri finali yomon bo'ladi. Oxiri finalida 10-chi raundda o'zimizni osishdan o'ynaymiz. Davay. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, oxirida endi o'zini osishga o'yini bo'lmaydi-yu, prosta video uchun anaqa qildim-da, o'zini osish. Siz ham mana osmaysiz, baribir. Ya ya siz endi o'zini ochishda o'ynayman deb o'zingiz video tayinlagansiz. Arz davomimiz yo'q. Ya farqi aka, farqi mana bu yoqdan birorta arqon toparman xolos. Ana aka, qaysi qoshimni? Qaysi qoshimni kesa? Yo'q, xohlagan bitta qoshingizni polni lesiga olib tashlang. Polni aka, qarang. Faqat bitta narsa bor, men britva umuman ishlatmayman mana. Mashinkamni eng kichkina tishi bilan olib tashlayman. Bo'ladi. Davay, oldim. Davay, ketdi. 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 Mana, mana aka. Davay, ha. Ovoz eshitilyapti-da? Davay, davay, ketdi. Go. Oling, oling, chapachasiga qo'yib. Mana, mana, mana bu yerda qoldi. Toxtayman. Davay. Mana qas, tepadan ham pastga. Tepadan ham pastga. Aka, bo'ladi? Bo'ldi. Shartdan o'tdingiz. Aka, endi ishondingizmi? 10 ta shartni qo'yib bajarishimga endi ishondingiz. Maladiz. Oxirigacha ketamiz. Hali raund oldinda. Bu raundlar oldinda. Bu boshlanishi bu. Bu hali boshlanishi.